Bunaqa proyektda qurilgan korobka shaharda bo'lganda bilmadim, kamida 200 ming dollar bo'lardi menimcha. Ko'rib turinglar, bitta juda ham qiziqarli obyektga kelganman. Juda ham aql bilan chiroyli qilib qurilgan ekan. Qiziq bo'lsa reaksiya qoldiringlar. Ko'chalarni ko'ryapsizlar, katta ko'chaga 200 metr ekan. Shunda katta ko'chaga 200 metr kirganda joylashgan, fasadi 20 metr, ichkariga 30. Juda ham chiroyli proyektda aql bilan qurilgan bitta korobkaga kelganmiz. Joylashuvni hozir tushuntirib o'taman. Bismillah deb kirganimizda qaranglar, bahaybat qilib 2 qavatli qilib qurilgan, high-tech usulda juda ham aql bilan qurilgan korobka qo'limizga keldi. Korobkani qarang, qancha materiali, shu materiallar ham puli bo'lmayapti, yer vashi bonusga qolib ketyapti bu joyimizda. Juda ham chiroyli va aql bilan qurilgan xo'lini qaranglar korobkani. Katta xo'l ikkita chetida spalni joylashgan. Mana bu zinani ham bekitib chiroyli qilib qo'ygan ekanlar. Ikkala spalnimizda ham 80% ishi qilingan, malyarkaga tayyor holatda sanuzullari bor. Ushbu korobkamiz juda ham yaxshi qurilgan ekan. Qaranglar, hamma kommunikatsiya bor, konditsionerlarga simlar, Wi-Fi'larga simlar qo'yilgan ekan. 7 ta xona, 2 ta xo'ldan iborat ekan. Ko'ryapsizlar, tepadagi bolalar xonasi ekan bu. Bu yerda hamma kommunikatsiyasi tashlab ketilgan. Qarochi kelib, maza qilib yashasanglar bo'ladi. Ushbu chiroyli qilib qurilgan korobkamiz old sotuvdan iborat. Joylashgan joylashuvi Yangiyo'l tumanidagi Tabakani hammamiz yaxshi ko'rib bilamiz. O'sha Tabakani orqa mahallasi Farovon mahallada joylashgan ekan. Narxini aytadigan bo'lsam, 105 ming dollar kelishadigan joyi bor. Bemalol bizga aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Baraka qilamiz, sog' bo'linglar.